Yurtimizda tadbirkorlar uchun berilayotgan imkoniyat va imtiyozlar ko'p va bu imkoniyatlardan ellik qal'alik tadbirkorlarimiz ham to'g'ri foydalana olayotgani natijasida tumanda kun sayin rivojlanish bo'lmoqda. Tadbirkorlarimiz faqatgina oziq-ovqat yoki kiyim-kechak savdosi bilan emas, balki kundalik hayotimizda zarur bo'ladigan mototsikllarni ham sotishni yo'lga qo'yishgan. Buston shahrida joylashgan Lider savdo majmuasida o'z faoliyatini boshlagan O'sha Moto savdo do'konida endilikda har xil turdagi mototsikllar savdoga chiqarilgan. Tadbirkor xalqimizga yanada qulaylik yaratish maqsadida mazkur mototsikllarni to'g'ridan-to'g'ri zavodning o'zidan olib kelib, xaridorlarga qulay narxlarda yetkazib bermoqda. Kuni kecha savdo do'koni o'z faoliyatini boshlashi munosabati bilan bir guruh mahalla faollari va keng jamoatchilikka osh tarqatildi. Albatta, bu ham ezgu niyatli xalqimizga xos odatlardan. Ta'kidlash joizki, bu kabi tadbirkorlik subyektlarining faoliyat yuritishi xalqimiz turmush sharoitlarining yanada yaxshilanishiga xizmat qiladi.